yaşaydı. Aholimizda hozirgacha maktabgacha ta'lim, bog'cha ham yo'q. Puli bor badavlat odam rayon nimasiga taksiga pulni berib, bolalar pulni to'lab yashayapti. Lekin men bitta narsa so'rayman prezidentimizdan. Prezidentimizdan so'rayman. Bu mablag' qayerga ajratyapsiz? Hokimlikka moshinga ajratyapsizmi yoki xalqni manfaatigami? Bu hokimlikler qarayapti. 700 xo'jalikda bitta maktab bo'lmasa, oila bilim yili deb nima yili qilas? Hurmatli prezident, bizda xalqimiz qayerga borsin? Mana ke men murojaatim bo'yicha necha marta murojaat qilganman? 14 yildan beri kurashim uchun maktab bitta qishloqimizda bog'cha qilish uchun. Meni otsa kim otsa otsin. Men javob beraman. Sizga murojaat qilmagan bizga. Borgan, kelgan, menga kelgan. Men shaxsiy hisobimni kredit ajratishni men qilaman dedim. Oxiri majbur bo'ldim. Chunki men ko'rdim. Birovlar ayollar ona bola uchun muqaddas edi. Onani qorda bolasini ko'tarib bog'chaga jo'nataman deb taklif qilganini ko'rdim. Prezident mablag' qayerga ajratgan? Mirzayev nima uchun yig'layapti? Mirzayev nima uchun pul ajratyapti? Mirzayev siyosat ko'taryapti, xalqni o'stiray deyapti, qishloqni rivojlantiray deyapti. Qishloqni rivojlantiray deyapti, bo'ladi, nima qilyapti bu? Bu qishloq yo'q, yo'q, bitta dona ham bog'cha yo'q. Bu qishloqda hokim ma'uni nima ish qilyapti? Bu qishloq hokimi yo mahalla raisi nima ish qilyapti? Kim kelsa menga aytsin mayli. Hayrda yo'q. Bu Mumqilda bitta dona ham bog'cha yo'q. Bitta ham. Yaxlarda ham yangi bog'cha qo'yib. Shaxsiy bog'cha ochgandir. Yuqorida ham bu. Shaxsiy bog'cha ochgandir. Lekin xalqni manfaati yetmaydi. Shaxsiy bog'cha ham yo'q bizda. Prezidentimiz mablag'a ajratyapti. Siz xalq dastur. Kredit olamiz qayerga bordingiz? Men bankka chiqdim. Respublika oblast bankiga chiqdim. Menga subsidiya krediti berishga asosimi? Men bir prezidentdan bitta narsa so'rayman. Men xalqim uchun bitta bog'cha qurib beray deyapman. Menga puli kerak emas, daromad kerak emas. Subsidiya kredit ber. 0% imtiyozli ravishda kredit ber. Qolganini men o'zim qilaman. Men shuni to'lab qutulaman dedim. Shuni ham qila olmayapti. Bu haqiqat qayerda bu? Bormi haqiqat o'zi? Boryapman men. Boryapman, kurashyapman. Bo'lish kerak mablag'lar, bilasizku meni yaxshi. Ey. Kim tinglaydi men O'zbekistonda? Aka, Mumqilda bironta bog'cha bormi? Yo'q. Shokir aka. Shokir aka familiyasi ismi sharifi. 20 kishi yashayapti. Mumqil mahallasidami? Mana aka. Qayerda joylashgan? Shuni hozir ko'rsata olasizmi? Mana. Yo'q, hozir ko'rsata olasizlarmi? Bu yerda so'raymiz. Ukalarni jamlatar taksi oladi, mashinaga pul beradi, bola chaqasini chiqaradi. Yo, hozir shu bog'chani ko'rsata olasizmi Mumqil mahallasida? Nima, bizda mahalla yo'q. Bo'ldi, telefon qiling. Shunday bo'laylikmi? Bizda mahalla raisi ishlamayapti, hokim yordamchisi ishlamayapti deb biz tokaga shunday kuyamiz. Prezident chiqarayotgan qarorni hokimlik ko'rmayaptimi, viloyat hokimi? Bog'cha qurish uchun kredit olasiz, uchun o'zingizda 30% davlat. Nima uchun men kredit olaman? Prezident mablag'ni qayerga ajratyapti? Prezident umum ta'lim bog'chasini qilib ber deyapti, 10 ta xo'jalik yashasa qilib ber deyapti. O'zbekiston Respublikasiga aytyapti, 10 ta xo'jalik yashasa bog'cha qilib ber deyapti prezident. Men mablag'ga ajratyapman deyapti. Bizda 700 xo'jalik yashaydi. Nima uchun men shaxsiy qilaman? Men majbur bo'layapman qilay deyapman. Tushunmaymiz biz. Yutqa chiqaringlar, mana ke haqiqat, mana ke prezident. Aka, Mumqilda qayerda bog'cha bor dedingiz, shuni bir ona qilib o'zingiz ko'rsatasizmi? Shokir kim, ismi familiyasi? Bizda yashash daftari Mumqil mahallasi bog'cha, biz hozir 27-ga kirganmizmi, bog'chani ko'rganim yo'qda. O'zi ko'rganimiz yo'q bizda. Ey, mana bog'chani bilib uy bo'lib ketdi. Sa'o opa, oldim bo'ldi. Mana bog'cha. Sayit aka, Mumqil mahallasi o'zi bog'cha bo'lgani yo'q hali. Mumqilda o'zi bog'cha. Mana shu bog'cha kimning tasarrufiga, nimaga o'tib ketgan, buni ham ko'rib chiqsin.
Nima bo'lgan bu? Yo, nima bo'lib ishlaysiz Oltin soydan? Men bitta narsa so'rayman Oltin soy tumanining hokimligidan. Quruvchi? Quruvchi bo'lsangiz, hozir siz shu narsa bo'yicha javob bera olasizmi? Shu mas'ul odam gapirsa bo'ladimi? Javob berishingiz kerak xalqda. Bo'ldi, mas'ul odam kim? Murojaat qilyapsiz. Siz davlat boshqasi qurish bo'yicha. Quruvchi bo'lsang, sizga bitta sovg'a. Oltin soy tumani. Oltin soy tumani Momboqil Marmon mahallasini bog'lovchi bitta Aybar kanali qoziliyapti. Davlatdan qancha mablag' ajratilyapti? Prezidentdan qancha mablag' so'rayapti? Bu kanal xalq uchun necha million pul, ya'ni necha tinlik foyda beryapti. Buni muttahamlar javob beradimi yo'qmi? Kanalda qozdik deb pul ajratayotgan odamlar javob beradimi yo'qmi? Xalqqa nima manfaat beryapti bu kanal? Aybara kanali nima javob beryapti? Aybara kanali Marmon Momqil mahallasi uchun bir tomchi suv berdimi? Bana ki hakim yordamchisi savol beraman. Aybara kanali Oltin soy tumani Momqil mahallasi Marmon Momqil mahallasi bir tomchi suv berdimi? Bergani yo'q. Buning uchun mablag'ni prezident nimaga ajratadi? Tentakmi? O'ylab ko'rmaymi buni? Nima foydasi bor buni? Qishloqlarga deb. Oylay bog'cha ochayotgan bo'lsa, hujjatni topshirsa, hujjat bo'lsa ishni ko'ramiz. Oylay bog'cha bizda ko'rmayapti. Ko'p narsa lekin hech bo'lmayapti. Qachon qurasiz? Mana simyo yoshlarimiz ahvolini qaranglar. Aholi nima nochar ahvolda yashayapti? Mana ko'chani ko'ringlar. Ey, ko'chani ko'rsat, ko'chani. Mana siz ko'chani ahvolini ko'rsat. Murojaat qilib charchadik-ku biz. Bog'cha nima qilasiz? Mayli, bog'chami? Nima 24? Nima gap? Prezident ilm ta'lim bo'yicha oila masalasi bo'yicha nima uchun shu yil qilib berilmaydi bizni bog'chamiz? 10 yildan beri kurashyapman shu bog'cha bo'yicha. Xatlar ko'rsataman. Dasturga kirdi. Men sizga o'qimishli odam bo'lsam, men bitta savol beraman. Dasturni kim yaratadi? Hokim yaratadi. Meni hududimda shunday qishloq bor, bog'chasi yo'q deydi. Mablag' ajratadi. Buning uchun o'qigan odam kerak. Meni ishlayotgan mahallaga bog'cha kerak deydi. Ey! Momoqil mahallasi bog'cha yo'q ekan. Biz norozi emasmiz. Shokirma boshqa akama bog'cha yo'q. Men prezidentdan norozi emasman. Rahmat. Shavkat Mirziyoyev mana o'nishga. Davlatga pul ajratdi. O'zi ochilgan aka. Faqat qarorda kuch. Qayerda ochilgan? Hokimliklar tinglamayapti buni. Yo'q, ochilgan. Bitta bor, u ham biz bilmaymiz uni. Ochilgan. Aka, bizni qishloq o'lgan qishloq. Hech bola yo'q bizda. Gapiring, mana olinglar bolalar. Mana yuqori mahalla 30-30 yashaydi. Oilaviy bog'chani pulga ochadimi? Oilaviy bog'chani pulga ochadimi? Bizda 708 ko'chada yashaydi. Nimaga qurilmaydi? Bog'cha kerak yo'qmi? Birovga aytdingda ham o'lib qoldim demaydi. O'lib qolsak ham og'ziga suv tomiz atirlar emas bu haqida. Aka, siz bir tushuncha berib keting. Odamlar bizga mas'ul odamlar javob beringizlar bizga. Hokim deysizlar, qachon bog'cha qilib beryapsiz? Nima uchun 23 ta emas? 4 ta mahallaga dasturga kiritilgan 23 ta. Dasturni kim yaratadi buni? Oltin soy tumanining hokimini yaratamiz. Bizga qishloqqa kerak shu, masalan shu soyda kerak yaqin oylarda. Oylar bog'cha ochishingizda. Bog'cha kim sizlarda? Qo'rqdim ishni ochishdan mumkin. Agar bizda vakolat bo'lganda, qo'limizda mablag' bo'lganda, men prezidentimdan so'ramas edim, yordam so'ramas. O'zim ochardim. To'rtta uyimdan bog'cha qilib berardim. Imkonim yo'q. Biz Oltin soy tumanida yashaymiz. Imkonimiz yetmaydi.
Prezidentten soruyor şunu. Prezidentten soruyor şunu. Yardım soruyor. Rahbariyetten. Rahbariyetten yardım soruyor. Bir de bahçe kıyasın. Devlet tasarrufu da bahçe bu. Halk kınalıp gitti. Halk. Nimesi kılıyor? Nimesi kılıyor? Ne kadar şu an halk müracaat falan çıksa olamaz, biriktir başlardı. Mana bitti soru cevap, bu lepul fukara bilen hakim yordamcısı geldi, mahalle seni başak vermeyiz yaptı. Fukara geç yaptı. Lekin mahalla raisini bu işi dasturga kiritish kerak, hokimlikka borish kerak. To'xtab tur. To'xtab tur. Murojaat qilish kerak. Men o'zim bor bo'lchadim. Hokim yordamchisi ishlamaydi. Surxondaryo viloyati, Surxondaryo viloyati Ortinso tumani Mumqul mahallasi hokim yordamchisi men bitta savolim bordi. Prezident sessiyada nima dedi? Uyimay yur dedi. Uyimay yur dedi. Xonadonlarda nima muammo bor dedi. Gazi nimasi, suvi nimasi, yo'li nimasi, bog'chasi nimasi, o'rgan dedi. Men senga idora bermadim dedi. Ishla dedi. Nima ish qilaring ishlaydi. Nima qilib berding qishloq uchun? Bog'cha qilib berdingmi? Bog'cha qilolmaydi. Nima qilolmaysan? Qilmasang nimaga ishlayapsan? Bo'shatib yur. Qilamiz biz. Biz qilamiz. Men qilaman. Men hokimni yo'qolishimni qilaman men. Bitta boring sizga beraman. İşleş gerek bu. Rustam aka, Rustam aka. Qani qarni javob oldingizmi bu yoqlardan? Yo'q. Nimaga qaralmaysan? Vakolating bor-ku. Vakolating bor-ku seni. Seni tuman hokimi qilib qo'yibdi. Tuman hokimi qilib qo'yibdi, ma'muriy qilib qo'yibdi, yordamchi qilib qo'yibdi. Nima